Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xorazm viloyati, Hazorasp tuman, центр. Bu yer уже центральный ko'cha deb aytiladi. Ina prezidenti центр dan Muhomona ketaverish. Ichida 1 kilometrdan yer asfalt bo'lmay qolgan ekan. Boshqa hamma yerlar asfalt bo'lgan. Скорый. Скорый nishlatib yuradi bu yo'llarda bechora. Ishi ko'chada yashaydigan xalqdan bir kichkina intervyu olacakmiz, xudo xohlasa. Yosh katta bola bor ekan. Bu necha yillar asfalt bo'lmadi ish ko'changni. Bu SSSR davridan beri. SSSR davridan bir marta ham asfalt bo'lmadi, ha? Yo'q. Soyuz davridan beri. Shunda necha yil bo'ladi hisobla? Shunda 33, 33 mi, 32 yil bo'ladi. 34 yil, 35 yil bo'ladi. 35 yil, ha? Rashidov hayotida vaqt. Rashidov davrida bo'ldi. Ana. Bu yan taraf qachon asfalt bo'ldi, bu yan taraf? Yani 2 yil burun bo'ldi. 2 yil bo'ldi, ha? Undan yurt nerede o'tib oldi? Open budjetdan. Bu yan tarafi puli naqli o'g'irlangan. Bu o'g'irlar tomonidan o'g'irlab kelsa urib yeb berilgan bu yerlar. Ha. Siz ne deysiz shu mutasaddi xodimlara? İltimasımız bu. Bo'lgani shu ketamiz bize. Shuni obod etib bersinlar. Boshqa ne deymiz? Obod qiladilar, xudo Hamma xohlasa. narsa oydin. Bir trotuar, свет qo'yib bersin, yani Shuni ayting. Gece yanıp turadigan. Bu yerdan bir katta ko'cha bu. Shuni ayting. Men o'ylabman bir chekka qishloq, chekka hududmakan debmandan. Lekin Kememesi bo'ladi. центральный ko'cha ekan bu. O'zbekiston ko'chasi haqida. Ha. Xon yo'li oraqi. Oraya Yana bir de shopir jo'ramiz bor yana. Yo'lda yuriysan yana, masalan, nishab yuriysan bu yo'lda. Abi yolda akıl güzel de elavsız bo'lgandan keyin yuriysiz. Men shu yerda ham yashayman aynan. Obodonlashtirisham zo'r. Ko'chaga chiqib o'tirasan keladi. Ko'chaga chiqib o'tirib bo'lmaydi ina. Chang, chang. Vallahi yurib bilmaydi. Mana shunda o'tirib bilmaydi. Chang o'tirib, qilib, trotuar qo'yib bersinlar. Nodimiz yo'limizga chiqasinlar, daraxtlarni свет qo'yib bersinlar. To'rt tomondan Yo'q, turibdi, tushunib o'tib turibdi mashina. Tushunib turibdi mashinalar. Vayronchilik ina Ko'p ko'primizga tomonlama qiynalamiz. chiqasinlar. Ko'primiz vayron. Mesela ben mesela hozir ish uydan neye taksiga minsam borishim 5000 so'm, o'zi bir 2 kilometr chiqadi bu. Gelişim 7000 so'm. İki tomonlama qiynalamiz bize. Bir de avtobus o'tib turadi yer. Ular ham Yo'l yomon deb taksilar girmaydi bu yoqqa. Tamam. Ha, yo'l Avtobusda yomon girmaydi da. avtobusda. Bo'lmasa, yani Muhomona yaqinga giradi. Kerveka boradi. Ha, u hamma yer asfalt bo'lgan. Ha. Ha, iltimos shuni shu avtobuslar ham yo'lga qo'yib, bir chiroyli qilib, yana insonlar suv, akar suv akkani masalasi aytish kerak. Akar suv kelishi kerak. Bir de akar suv yo'q. Ha, akar suv ham yo'qmi? Yo'q, umuman bir yandan alsak, bir yan qo'y bir yan, bir yan baland. Alıp bo'lmaydi bu yana. Bular o'zlari chiqarishib. Yine xalqın tilak va istaklari shu yo'llarni uzatish kerak, obodonlashtirish kerak. Akar suv birinchi. Mevalar. Hurmatli mutasaddi xodimlar, pullar o'g'irlavermang, ishi yo'l ham uzating. Mutasaddi tashkilotlardan iltimos qilib so'raymiz. Yalvoramiz shularga. Iloji bo'lsa shuni uzatib bersinlar. Yo'limizni. Endi bir ayrim kamchiliklarimiz ham ko'p edi. Masalan, shu jamlik tog'am mechitga chiqguncha gazini uzib tashladilar. Birinchi bo'lib beri o'tgan edi gaz. Buni gazlarni uzib Rayon bo'yicha birinchi bo'lib o'tgan bu yer. Lekin buni asosiy aybdori kim deb so'rasangiz, Bektam Qurbonov degan hokim keldi. Bu hokimning shunday bir tazyiqi orqali hatto chekka hududlarga gaz berilsin, chekka hududlarga gaz balon bilan degan qaror chiqqan edi. Shu qarorga bag'ishladi bu elatni ilib tashladi. Ha, gazni ilib tashladilar. Aytganimizdan Mana bu bor. yarmında bor. Ha, bu yon taraflarda gaz bor. Mahallamizning yarmında. Muhomonda bor yerda. Shu yerda Shu o'rta kalkitdi. 500 metr yerda undan orasında bor gaz. Buni ham endi bir iltimosimiz shu mutasaddilardan bir gazimiz ham bitta yordam etsalar. Lekin aytdik, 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 aytdik. Yana bir marta ham aytamiz. Iltimos, shu iloji bo'lsa, shu yo'limizni, shu gazimizni tuzatib bersalar, juda ham obod bo'ladi. Bu asosiy yo'l haqiqatdan ham tarixiy yo'l bu. Xon yo'li degani bu yanglishib aytyotir. Haqiqiy xon yo'li shu. Xon yo'li, ang? Ha, demir yo'l yo'q edi bu yerda. Xon yo'li bu. Endi ben 50 yildan burun tug'ilganman. Demir yo'l yo'q bo'lgan. Demir yo'l, xon yo'li. Bizni Hazarasi fitnaki Xiva bilan bog'lab turgan asosiy arava yo'li shu bo'lgan. Ha, to'g'ri gap gapladingizdek, haqiqiy. Eshitganman. Shuning uchun shunga bir Eshitganman. ozgina bir yordam etsalar. Sentralniy yo'lda baytamiz axir buni biza. 1 kilometr ham chiqmaydi u endi. Ha, Bor 1 yo'q. kilometr. Ishi 500 metr chiqmaydi bu. Ishi 1 kilometr yeri asfalt aytib berishingizni so'raymiz. Yana xalq ham talabi istagi shu, iltimos aytib turibdi shuncha xalq yana. Ko'pirdan yanında trotuarimiz bor. 35 yil oldi deb turibdilar. 35 yil bo'ldi asfalt bo'lmagan. Ahvol juda og'ir. Yana ishining bo'lib turibdi nechik. Gazam yo'q, nam yo'q. Aranda gazam bor, yo'l ham ketgan. Mana u arani Kumacha boradi. Tuning Ha. Endi benim asosiy aytchakimam shu, aytchakimam shu, bu o'ramda hammamiz rahbarchilikdan ketib, ketgandan keyin rahbar qolmadi. Rahbarlar bo'lsa 100 bo'lsa qiladi dedilar buni. Shuning uchun iltimosimiz shu. Gaplidan bo'lmang. Qo'shimcha. Yine gaz yo'qligidan yosh bolalar bor, nelar bor bize sizni aytmayman, Drujba borib o'tirib keldik qishi. 5 yil bo'ldi уже Toshkentga ketdik, iloji yo'q. Ha, bu yerda yashash qiyin. Yashash qiyin, suv yozda chang, yo'l ne, gaz yo'q qishda. Ha. Yosh bolalar bilan shunchaki bo'ldi, shonlara o'tirib kelib yana. Men eshitishim bo'yicha ish yer asfalti boshlanib turib, to'xtab qolgan ekan. Rostmi shu? Asfalt. Bir tosh tashladilar, yo'l uzatiladi dedi. Dan yo'l uzatmadi, ustidan katok o'tdi. Shu bilan ketdi, shu bilan qalqib ketdi. Doshlarni yenglab ketdilar uni. Yenglab olmay ketdilar. Yenglab ketdilar ZTD doshlar. netidan qalqib ketdi. Lekin dokumentda Yine xalqning ZTD ketdi. talab istagi murojaat. Yine bir iltimos, yine mesela bir de işidan bir 500 bala chiqadi bir de. İmanı görün yine, ben ham alıp bereyim. İşide mektebe boradi bular. Suva qarang, suva. Ha, mektebe boradi. Gelgandan keyin bola bechoraning hammasi kiyir nechadan bir ya loy yuvish kerak, kiyirish kerak. Shuni ishonam bir hal etsin. Iltimosim shu. Oybek mahallaga qaranglar. Yoshlar. Oybek mahallasi bu. Ha, Bu yan taraf O'zbekiston ana bu. Ham şöyle kaydı, şöyle kaydı. Bu yerlar emas, sentra qayda, ha? Yana sentra ahvoli. Yana xalqi murojaati ko'rib turganingizdek, hurmatli mutasaddi xodimlar. O'sha talab va istaklarga binoan Betondan qilaman deb shu prezident. Uni pulini o'g'irlab ketganlar uni. Kisaga girib ketdi u pullar. Rahmat, sog' salomat bo'lasiz.